Sirli sovg'a yoki 10 ming so'm? Sirli sovg'a. Sirli quti. 50 ming yoki sirli quti? Sirli quti. Sirli sovg'a. Voy, nimaga? Просто sirligi uchun. Sirli quti. 100 ming yoki sirli sovg'a? Sirli sovg'a. Voy, 100 ming yo'q joyda. Sirli quti. Ne sirli quti? Pul kerak emas. 150 ming yoki sirli quti? Sirli quti. Qiyin tanlov. Sirli sovg'a bo'lsin. Voy, 200 ming yoki sirli quti? Bo'pti, 200 ming. Sirli qutini olmaysizmi? Yo'q. Hozir pul kerak emas dedingiz. 200 ming ekan. Sirli sovg'a. Nechi pulgacha sirli sovg'a deysiz? Oxirigacha. Voy, oxirgi so'zingiz sirli quti yoki pul? Pul. Sirli quti emas, 200 ming deganingiz uchun 200 ming so'm sizga. Agar menga obuna bo'lgan bo'lsangiz, yana 50 ming qo'shib beraman. Yo'q, emas. Bo'lmaganmisiz? Yo'q. Voy, sizlar ham obuna bo'lib qo'yinglar. 200 ming yoki sirli sovg'a? Sirli sovg'a. Sirli sovg'a sizniki. Rahmat kattakon. Ochib ko'ring. O, rahmat. Bilasizmi bu nimaligini? Мороженое. Bu Icing Gold мороженое sizga sovg'a. Rahmat kattakon. Afsuslanmayapsizmi? Yo'q, конечно.